Hele kendine bu rengi doğru ağaç kegen. Kegen üyde kömürem tü yapı kaptı kömürem tegen. Amaki bu sefer ham deb so'rdim. Ko'mir yo'ligidan ko'rarman soqat qoldi amaki. Ayam aytdi, bolalar bo'lsa beramiz ekan. Deb turing amaki, iltimos. Ke ilojim yo'q, meni ham to'g'ri tushun. Men ham birovni qo'lida ishlayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling aka. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Ko'mirlar qanchadan bo'ldi? Ko'mirlar 2 so'm bo'lib qoldi aka. Qimmatlar qo'pdi, ha? Ha, soat tushganiga ko'tarilib qoldi. Bu bolani tanitsizmi, kim bu bola? Ha, bu balani otasi o'tgan yili vafot etgandi. Onasi va ikki ukasi bilan yolg'iz qolishgan. Sharoit ancha qiyin. O'tgan kuni ham ko'mir so'rab kelganda 2 qop bergandim. Bugun yana so'rab kelibdi. Men ham birovni qo'lida ishlayman, ilojim yo'q. Kim unga shu balaga ko'mir bering? Men ertaga olarman. Bizga otim bor, bugun eplarmiz. Mayli, kelasgan olib keling. Rahmat aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizmisiz? O'tirishlarmi? Uzr bezovta qildik. Biz shu kam ta'minlangan oilalarga ko'mir tarqatib yurgandik. Shunga sizga 10 qop ajratilgandi. Shuni qayerga qo'ysak bo'ladi? Mana bu joyga tushiramiz. Ya Robbi, bunchalar ham karaming kenga. Seni roziliging uchun sadaqa qilgan edim. Evazini bir kunga ham qoldirmasdan ortig'i bilan qaytarib sana. O'zingga shukrlar bo'lsin Allohim. O'zingga shukrlar bo'lsin. Salamun salamun kamisk al-khitam alaykum uhayba bana ya kiram wa man dhikruhum un suna fi al-zalam wa nurul lana bayna hadha al-anam sakatu fuadi wa rabbil ibad wa antum munai wa
المراد فهل تصعدوني بصفو الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحايب بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وظلي لديكم وعيزي بكم.